Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, 270 ga antresol ishimiz, ko'rishinglar mumkin. Akril variantda. Chekkalar резина plastmassa. Мойка lari ham 500 ming so'mligidan qo'yib qo'yilgan. Xudo xohlasa, ichida сушилка lari ham bor. Onaxonlarimiz paytda trendga chiqqan rangimiz qizil rangda. Doskalarni ham 2,5 ming so'm, заводской столешница, ko'rishinglar mumkin. Eshiklari ham katta katta. Gaz qo'ymayman deganlarga ham polga qo'yib qo'yilgan chiroyli qilib. Mana, choy idishlariga nechi? Bitta bitta layk bosib yuboradigan joylarim bor. Iloji boricha sizlar uchun mehnat qilib, inshaalloh, xalqimiz ko'rsin deb. Xo'p, do'stlar, bular summasiga keladigan bo'lsak, shu holatida 6 million so'm, do'stlar. Andijon shahriga доставка si qilib beriladi. Andijon shahar ichiga. Размер lariga keladigan bo'lsak, eniga 270, balandligi 240 ga tushadi, do'stlar. Xo'p, endi buni aytdik. Bu yerimizda 3 metrli varianti, ko'proq 3 metrli so'rayapti. Oynali varianti bularimiz, ko'rishinglar mumkin. Oynali. Xo'p, bunda xuddi shu holati, мойка lari juda chiroyli, qimmatidan qo'yib qo'ygansiz mana мойка lar, qalin шумка ligi. Maydonlari ham o'ta chiroyli holatda. Antresol varianti. Do'stlar, bularimiz gaz вытяжка sidan tashqari 7 million so'm. Gaz вытяжка dan tashqari. Gaz вытяжка ga 2 million so'm plyus qilib qo'yasizlar. Shuni hisobga olib so'raverasizlar, do'stlar. Ranglari ham o'ta chiroyli, необычный. Xohlagan ranginglar bor, tayyorlab berilaveradi. Buni ham chekkalar резина plastmassa. Ichida bonuslari, qutilari o'z holatida ketadi. Ko'rishinglar mumkin, заводской столешница, do'stlar, bular ham. Orqalari granit. 60 ga 60, 30 ga 30, unaqa kafel emas. Seli 1,20lik granit kafel bosilgan, akalar. Ko'rishinglar mumkin. Oynalari ham juda chiroyli holatda tushgan. O'ta go'zal holatda. Antresol varianti 270 ga, balandligi 240, 250 joyga tushadi. Bunimiz ham xuddi shu holatda 270 ga 240 varianti. Boshqacha bo'lak varianti, do'stlar. Gaz вытяжка si отдельный summa, ishni o'zi 6 million so'm. Ishni o'zi 6 million so'm, do'stlar. Gaz вытяжка siga 2 million so'm plyus minus qilib qo'yasizlar. Мойка lari ichida har doimgidek bonus ketadi. Шумка lik, ko'rishinglar mumkin. 300 ming so'mlik мойка dan emas, o'zi mash komplekt o'zi 500 ming so'm. Granti bilan birga bonusi. Xudo xohlasa, juda chiroyli ishlar. Ko'rishinglar mumkin. Pastda nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Vodiyni ichiga ham доставка sini telefon qilasizlar, arzonroq shopir qilib jo'natib berilaveradi, xudo xohlasa.